O'zi Ipechi mahallani eshitib aloqaga chiqadigan akalarimiz bor. Qaranglar, размер ham ideal, 17 ga 45, 707 sotix, 777, 7 sonni yaxshi ko'radiganlarga. Yarmiga чётко qilib bitta hovlini soldingiz, yarmiga bo'lsa biznes центр bitta qurdingiz, do'konmi, arendaga beradigan nima qilsangiz bo'ladi. Odamlar bu yerda joy ochilishini poylab turishibdi. Ulgurib qolinglar, aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz, sog' bo'linglar. Mashina qatnov qismini ko'ryapsizlar, juda ham zo'r. Mana межлойli bo'lib ketgan ko'chani yuzlari. Xo'sh, mana bu yerda moy alishtiradigan joyimiz, bu yoqda mashina tuzatadigan joyimiz bor ekan. Shuni orqasidagi mana shu yo'l yuzida joylashgan joyimiz sotilyapti. Нежилой qilishga ham zo'r narsa ekan. Ko'rib turinglar, qiziq bo'ladi. Bu yerda joyini plyuslari juda ham ko'p. Okey, Pech mahalla, uyqu olsangiz bo'ladi, etagiga qarang, mana угловой ga tushgan fasad, mana shu fasadi 45 metr ekan. Bunaqasiga bo'lsa 15 metr, hozir yog'ini ham bitta ko'ramiz. Ko'chani qarang, go'zalligini. Okey, bilaman, biznesni ham yorib tashlaysiz. Pechidan mana shu yo'l yuzidan biznes qilib qo'yaman degansiz. Okey, oldini qarang, захват ini. Bemalol 15 ta mashinaga парковка qilib qo'yasiz. Bunaqa mana shu kiraverish qismiga bo'lsa bitta здания ni qurasiz, arendaga topshirib qo'ysangiz, pul kelib turibdi-da o'zi. Akam, hovlini etak qismi buziladigan bo'lib turibdi. Qo'shni ham baland qilib qurgan ekanlar. Shu qo'shniga orqa qilibmi, xohlasangiz darvozani bu yoqqa qaratib turib, hovlini mana shu qismiga bitta hovli solasiz, чётко qilib, mana shundan bitta bo'lib yuborasiz, oldiga bitta нежилой здание tushirib yuborasiz. Hozir oldisini yana bitta ko'rsataman. Okey, uyimiz 7 sotixga tushganda, ya'ni угловой ga tushgan, 17 metrga 45 metr ekan. Qarang, etagiga uyni soldingiz, dang'illatib o'zingizga yoqadigan qilib, mana bu здания ni ham bitta buzasiz, нежилой qilib turib, bitta здание qurib, arendaga topshirib qo'ysangiz, okey, nima deyapti, joyi вообще gul ekan, ideal ekan. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar.